Assalomu alaykum Tohirjon, yaxshimisizmi? Siz yaxshimi? Gruppa a'zolari. Men Tohirjonni kursini sotib olishdan oldin erimdan hech pul ololmasdim. Umuman ololmasdim desam bo'ladi. To'g'ri, bolalarga beradi, mana qizimga unaqa olish kerak, bu qizimga bunaqa olish kerak desam beradi, qizlardan qizg'onmaydi. O'zimga esa to'xtab tur, hozir zarurmi? Senga kerakmi? Shunaqa edi. Keyin kursni sotib oldim. Kursni boshda lekin sraz natijaga erishib boshlamadim. Darslikni qayta-qayta eshitdim, keyin daftar tutdim. Daftarga birinchi shukronalikni yozdim. Keyin nimani xohlayotganimni yozdim. Minnatdorchiligimni yozdim. Keyin orzularimdan gal yozishdim. Masalan, dengizga sayohatga borishni xohlayman deb yozdim. Borgim kelyapti, mas xohlayman deb yozdimda, boraman deb yozdim. Uy olamiz deb yozdim. Hovli uy orzusidaman, endi kvartirada turamiz. Domda. Uni yozdim. Keyin 20 mingga ko'proq sovg'a beradi, meni yaxshi ko'radi, unaqa beradi, bunaqa beradi deb aniq narsani yozdim. Keyin kelajakda masalan meni mashinam bo'ladi, unaqa olaman. Shunaqa narsalar yozdim. Keyin sekin-sekin unaqa narsaga pul olay, bunaqa narsaga pul olay desam, ana pul turibdi, olaver deydigan bo'ldilar. Ma deb qo'limga bermagancha men buni natija deb hisoblamay yurdim. Keyin bir kuni ustimga kurtka olayiq, mana qish ham kelib qoldi desam, qizim ikkalamizga olib bering desam, qancha kerak dedi. Keyin 1.5 million bering desam, muncha dedi. U o'zimga ham desam, keyin berdilar. Ma deb o'shanda keyin men birinchi natijam deb hisobladim. Atak ungacha bor edi, beritgandilar. Keyin o'sha mayda-chuyda narsalar olishdan boshlab o'zimga kichkina-kichkina natija bo'lsa ham xursand bo'lib, meni yaxshi ko'radi, menga pul beradi, men pullarga ochiqman deb o'zimni o'zim anaqa berardim. Keyingi kursda orzularni qo'yib yuborish degan kursingizda menga bir narsa yoqdi. Yoqdi ham emas, anaqa nima dedi, bitta orzuyim yopishib olgandikda, uy olishga lekin qo'yib yubormayotgandik. Endi uy olmoqchi bo'lsak nimadir bo'ladi, yo dokumenti o'xshamay qolgan bo'ladi, yoqqanini yo narxi tushirilmaydi, mana shunaqa ko'p to'siqlarga uchrardik. Bo'ldi dedim, men uy qaramayman, bo'ldi, o'zi keladi uy desam, haqiqatdan shunaqa bo'ldi. Kutilmagan joyda men e'lonlarni ko'rib anaqa qilayotgan, qaramayman deb 2 kun qaramadim. Kutilmagan joydan keyin uy anaqa bo'lib qoldi, sotiladigan uy bo'lib. Xullas, deyarli uyli bo'lyapmizda endi. Yo'q, uyimiz bor, kengroq, kattaroq xonali kvartira olmoqchi edik. O'shanaqa shunaqa natijalarga shunaqa asta sekinlik bilan erishib kelyapman. Tohirjonga rahmat. Erim ham muomalalari yaxshi bo'lib qolgan. Qo'rsiroq, qo'poroq edi. Oldin pul so'rasa berarmikin derdim. Hozir berarmikin demayman. Shunda shunaqa narsaga pul bering deyman. Ol deydilar. Shunaqa rahmat Tohirjonga. Gruppaga ham rasmini tashigandim, o'sha bergan pulini, keyin pulga olgan zakalkachalarimni boshidagi natijacha, keyin o'shalarni ham gruppaga tashiganman. Rahmat Tohirjonga. Qayta qayta darslarni eshitsam qandaydir yengil bo'lib, yana manga pul kelishni boshlayotgandek tuyuladi.